Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem, aziz aka-ukalar. Allohga beadad shukronalar bo'lsin. Mana Ramazon-i Sharifni eson-omon tutib Allohni dargohiga topshirdik. Alloh o'zi husni qabul qilsin. Kamchiliklarimizni to'ldirib, mukammal Ramazonlarni qatorida ajru savoblarimizni mukammal qilib bersin. Muhtaram aka-ukalar, bugun sizlar bilan diniy idoramiz bir hadis sharhi rukni ostida yaxshiliklar yomonliklarni o'chiradi degan hadis sharif bor. Innal hasanati yuzhibnas sayiat degani. Allohning oyati ham bor aynan shu mazmunda, shu lafzda. Ana shu hadis to'g'risida suhbat qilamiz. Janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ittaqillaha haythu ma kunt وَاتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُهَا وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلْقٍ حَسَنٍ. Qarang, hozirgi aytib o'tgan gaplarimizni aynan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu hadis sharifda bizlarni 3ta ishga buyuryaptilar. Eng birinchisi qayta bo'lsang ham Allohdan qo'rq dedilar. Ha? Ko'pchilik ichidamisan? Yo'inki yolg'izmisan, hech kim ko'rmaydigan joydami, farqi yo'q, Allohdan qo'rq, qayta bo'lsang ham. Va bir endi bandachilik yuzasidan bir sayyi'ani qilib qo'ysang, yomon ishni qilib qo'yadigan bo'lsang, unga bir yaxshi savoblik ishni orqasidan qilgin, uni o'chiradi. Ana hozirgi aytgan gapimiz, hasana sayyi'ani o'chiradi, deyapti. وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلْقٍ حَسَنٍ dedilar. Odamlar bilan chiroyli xulq bilan muomala qil, deyaptilar. Qarang. Shu uchala ish aynan hozirga aytib o'tgan ishimizda mu'min kishi bo'lishligi kerak bo'lgan eng asosiy ishlarga buyuryaptilar. Demak, bu hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarga avvalo Robbimiz Alloh taolo bilan qanday muomalada bo'lishligimizni ta'lim beryaptilar. Ya'ni qayerda bo'lmaylik, hamisha Alloh taologa itoat qilib taqvo qilishimizga buyuryaptilar. Chunki hech bir insoniyat shu Alloh ko'rmaydigan joy, Alloh bilmaydigan joyda bo'lolmaydi-da. Odamlardan xoli bo'ldik, endi qilaveramiz degan odam u noto'g'ri tushunchaga ega bo'lgan, aqli hali mukammal bo'lmagan odam ekanda. Shu bir pir muridlarini sinashlik uchun hammalarini qo'liga bittadan tovuq berib, hech kim yo'q joyda, hech kim ko'rmaydigan joyda so'yib kelinglar shuni degan ekan. Haligilar ketib, hammasi so'yib ketdi-yu, bittalari yoshgina yigit so'ymay ketdi. Endi nimaga so'ymading buni? Desalar, hech kim ko'rmaydigan joyda dedingizda siz. Qaytga borsam Alloh ko'rib turibdi degan ekan hali yigit. Ana haliginga keyin boshqacha tavajjuh bilan haligini tarbiyalagan eng katta Allohning do'stlaridan, avliyolardan bo'lgan ekan haligi yigit. Hazrati Abdulloh ibn Umar ham bir nimani cho'ponni bir sanab ko'rgan ekanlar. Shu qo'yingdan bittasini menga sotgin degan ekanlar. Ya ta'sir bu aniki emas bu. Men buni faqat boqib turadigan cho'ponman xolos, bu xo'jayinniki, bu xo'jayinning qo'ylari bo'ldi. Ya xo'jayining bilib o'tiribdimi, bittasini bo'ri yeb ketdi deb qo'yaverasan, sotib pulini cho'ntakka uravermaysanmi? Menga sot degan ekanlar. Ya ta'sir
xo'jayinim bilmagani bilan xudo bilib turibdi-ku degan ekan, qara. Ana shunaqangi ertaga Allohni oldiga borganda nima hisob beraman deb hali nima qilmagan. Shunda Hazrati Abdulloh ibn Umar Allohga hamd aytgan ekanlar. Alhamdulillah. Shu cho'ponlar ham shu yaxshi bilimlik bo'lib, Allohdan qo'rqadigan yaxshi zotlardan bo'lib qolganiga Allohga hamd aytgan ekanlar. Demak, siz bilan biz ham ana shunaqalardan bo'lishimiz kerak. Qayerda bo'lmaylik, ha? Alloh ko'rib turibdi deb turib ish qilishimiz kerak. Ana shuni zikr deydi o'zi. Zikr shu. U ba'zilar tasbehni olib olib Alloh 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 deydi-yu, lekin ko'zi xayoli har tomonda. Qayerda urib ketsam ekan, ha, kimni aldab ketsam ekan, qani deb turib turadi. Bu zikr emas bu. Agar o'sha tasbehni har kuni 1000 martadan aylantirib o'rganda ham tasbeh zikr emas bu. Zikr bu ana shu qalbi bilan, fikri bilan, ha, Allohni doimo hoziru nozir deb his qila olish, Alloh meni ko'rib turibdi deb turib, o'shanga yarasha muomala qilib, shu yurishlikni ana shuni zikr deydi. Zikr degani yodlash, eslash degani. Allohni eslashligimiz ana shu zikr bo'ladi haqiqiy. O'shanga yarasha ish qilishligimiz. Chunki hamma joyda uni ko'rib va kuzatib turgan Robbisining borligiga iymon keltirgan kimsa hamisha Allohning g'azabi va iqobidan qo'rqadi. Shuningdek, o'zini Alloh taoloning to'atida bo'lmasligi yoki unga osiy holda ko'rishidan hayo qiladi. Demak, Alloh hamma joyda ko'rib turibdi, deyaptimi? Allohga gunoh qilishlikdan uyaladi bu odam endi. Alloh ko'rib turibdi. Odamlarning oldida o'sha qilishdan uyalamizmi? Ha? Demak, u Allohdan ertakunda uyalishimiz kerak. Undan odamlardan uyalgandan ko'ra birinchi undan keyin biz avval o'zimizdan uyalishimiz kerak. O'zimizdan uyalishdan ilgari Allohdan uyalishimiz kerak. Hech bir narsani Allohdan berkitib bo'lmaydi, o'zimizdan berkitib bo'lmaydi. O'zimizdan o'zimiz uyalishligimiz kerak. Natijada u inson yolg'on, aldov, xiyonat, zina boshqalarga zulm qilish kabi illat va gunohlardan yiroq bo'ladi hamda imkon qadar yaxshi amallarni qilish va o'zgalarga manfaat keltirishga harakat qiladi. Ana qarang, Allohni ko'rib turibdi deyishligimiz bizlarni shunaqangi chiroylik holatlarga boshlar ekan. Allohdan qo'rqishligimiz. Demak, o'shanaqa qilmayapmizmi? Demak, o'ylab aniq bilib qo'yaveraylik, o'sha taqvomiz yo'q ekan bizda. Allohdan qo'rqmayapmiz ekan. Allohdan qo'rqmaganlarni Alloh taolo meni azobim juda ham qattiq degan. Taqvo sifatida, taqvo sifatiga ega bo'lish mu'minga dunyo va oxiratda najot keltiradi. Demak, hattoki jannat taqvodorlarga yaqinlashtiriladi deb Alloh xabar beradi. Taqvodorlarni jannatga emas, jannat taqvodorlarga yaqinlashtiriladi, qarang. Mana va uzlifatil jannatu lil muttaqin deydi Shuaro surasida. Va jannatni o'sha kunda qiyomat kuni taqvodorlarga ko'rib quvonishlari va kirishlari uchun yaqinlashtiradi deydi. Bu taqvodorlarni Alloh taoloning o'zi sifatlab shunday deydi. Ha? O'sha surai Baqarada 3-chi, 4-chi, 5-chi oyatlarida. Hudallil muttaqin deyapti. Hudallil muttaqin deb turib, bu Qur'on muttaqinlar uchun, taqvodorlar uchun hidoyatdir deydi. Endi o'sha taqvodorlar kimlar ekanligini sifatlab beryapti. Allazina yu'minuna bil g'oyb va yuqimuna as-solah va mimma razaqnahum yunfiqun deydi. Vallazina yu'minuna bima unzila ilayka va ma unzila min qablika va bil oxiratihim yuqinun.
Qarang, mana 6 ta sifat bilan sifatladi. Ana shuni orqasidan ulayka ala hudam mir robbihim va ulayka humul muflihun dedi. Endi hudallil muttaqin deyapti. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi hudallil muttaqin dedi kelib oxiri. Ana shuni bu Qur'on o'zi hidoyat kitobi. Taqvodorlar uchun ham, ayniqsa taqvoda bo'lmagan gunohkorlar uchun ham hidoyatga boshlovchi kitob-ku. Nima uchun buni Xudo taqvodorlar uchun hidoyat deyapti? Degan savolni berib, tafsirlarimizda shuni javobiga shunday deydiki, bu taqvodorlar shundan haqiqiy hidoyatlanganligi uchun, foydalanganligi uchun shular uchun hidoyat deyilyapti. U anovi taqvodor bo'lmaganlar foydalanolmaydi-da undan. Unga e'tibor qilmaydi-da. Ana shuning uchun taqvodorlar uchun bu hidoyat deydi. Qarang, taqvodor bo'lsak, o'sha Qur'onda hidoyatidan ham o'shanda mukammal foydalanish bizga nasib qilar ekan-da. Taqvodor bo'lishligimiz uchun Alloh sifatlagan mana shu 6 ta sifat bizda bo'lish kerak. Eng birinchisi allazina yu'minuna bil g'oyib. Ya'ni g'oyibga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xabar berganlar, lekin biz uni ko'rmagan ishlar bor. Jannat bor, do'zax bor, Alloh bor, mahokazo xabarlarni beryaptilar. O'shanga iymon keltirishimiz kerak. Va yuqimunassola va namozni turg'izishimiz kerak. Turg'izish namozni o'quvchilar nima yapti? Namozni turg'izuvchilar deydi. Ya'ni tirik namoz o'qiydigan bo'lsin. U namozni har xil bir xo'jam ko'rsinga o'qimasam anov qo'shnim gapiratdi, yo'inki anov kelin olib qo'ydim, endi kelinki begona kirib qoldi, o'shani oldida uyiga borib benamoz ekan qaynatam deydi deb turibmiz. Ana shu Xudodan qo'rqqanligimiz uchun o'qishimiz kerak. Ana o'shanda namozimiz haqiqiy tirik namoz bo'ladi. O'sha tirik bo'lgandan keyin ta'sir qiladi bizni. Yomon, fahsh va munkar ishlardan qaytaradi o'shanda. Uchinchi sifatimiz va mimma razaqnahum yunfiqun deydi Alloh taolo. Va biz ularga rizq qilib bergan narsalarimizdan ehson qilishadi deydi. Siz bilan bizga ehson qilish oson bo'lsin uchun judayam bir beparvo xursandchilik bilan haligi ehsonni chiqaraverishligimiz uchun sen uni o'zing topganing yo'q, men bergan narsadan ehson qilyapsan deyapti Alloh taolo. Men o'zim berib, shundan berib yubor pichisini. Ayniqsa zakotda 40 so'm berib, 1 so'mini men uchun berib yubor deyapti-da. O'shani ham biz bermaslikka harakat qilamiz. O'g'limga bersam bo'ladimi, qizimga bersam bo'ladimi deb so'rab kelamiz. Yo'inki otam qiynalib turadi, otamga bersam bo'ladimi? Ha, ularni o'zi bo'yningizga vojib o'zi uni. Ularni qarash qiynalgan bo'lsa, uni zakotni u beganaga berasiz. Tug'ishgan, tug'ilishgan urug'ingizga hech qaysisiga berib bo'lmaydi uni. Otangiz, ota-onangizga, ularda ota-onasi, ularda ota-onasi bo'lib, u qancha yuqorilab ketsin, zakotni berolmaysiz. Farzandingizga, farzandingizni farzandiga, ularni farzandiga, ularni farzandiga qancha pastlab ketsin, ularga berib bo'lmaydi. Lekin aka-ukalar, opa-singillar, amaka-tog'alar, amma-xolalar bularga berilaveradi. Demak, o'sha Alloh rizq qilib berganidan infoq qilishligimiz, ya'ni sadaqot qilishligimiz, ehson qilishligimiz bizni o'sha taqvodor ekanligimizning alomatidan, sifatidan ek uchinchisi. To'rtinchisi vallazina yu'minuna bima unzila ilayka va ma unzila min qoblik deyapti. Qarang, ikkitasini. Sizga nozil qilingan narsalarga ham, sizdan ilgargi nozil qilinganlarga ham iymon keltiradiganlar, taqvodorlar. Faqat payg'ambarimizni o'zlariga emas, undan ilgargi payg'ambarlarga nozil qilingan oyatlarga ham iymon keltirishimiz kerak.
Shunda biz haqiqiy taqvodorlardan bo'lamiz. Beshinchisi va bil axiratihum yuqinun deyapti Alloh taolo. Oltinchisi va oxiratga ular ishonadilar deydi. Oxiratga ishonchimiz siz bilan bizni eng o'nglaydiganimiz shu. Ha, oxiratga ishonmasa mana shu dunyoda yashab qolsam bo'ldi deydi. Nimaiki o'zini nafsini semirtiradigan ish bo'lsa, nafsi xohlagan ish bo'lsa qilaveradi, oxiratga ishonmaydi. Chunki shu dunyodan boshqa u foydalanadigan joyi yo'qda, og'iga ishonmaydi. Ammo oxiratga iymoni bo'lsa-chi, u ertaga oxiratda savol-javobi bor buni. Har bir qilayotgan yaxshi amalimizga ham, yomon amalimizga ham javob beramiz. Yaxshisi bo'lsa mukofotini beradi Xudo, yomoni bo'lsa jazosini beradi deb ana oxiratdan qo'rqadi. Ana taqvodor bo'ladi. Ana shu taqvodorlar mana shu 6 ta sifatga ega bo'lishligi kerak. Ana shunday taqvodorlarda aytayaptiki, ulayka ala hudan mir robbihim va ulayka humul muflihun dedi. Ana shu odamlar Robbisi tomonidan hidoyatda Alloh o'shanday muttaqinlarni doim to'g'ri yo'lga boshlaydi va ana shular haqiqiy najot topuvchilar shular deb qo'yibdi Alloh taolo. Ana muttaqin bo'lsakkina, taqvodor bo'lsakkina najot topamiz ekan. Bo'lmasam najot topishlikdan umidimizni uzishligimiz kerak. Alloh asrasin o'shanaqangi bo'lib qolishlikdan. Demak, taqvodor kishi hamma ishlarini Alloh taolo ko'rib turganini aniq biladi. Bunga tarixdan juda ham misollar ko'p. U mana hozir yuqorida aytib o'tdik, Abdulloh ibn Umarni haligi cho'ponda sinab ko'rganlarini. Ana o'shda cho'pon Xudo ko'rib turibdi deb, hech nima o'qimagan, odamlarning ichida yurmagan, panda nasihat eshitmagan, lekin tog'larda, cho'llarda qo'y baqib yuradigan odamda u. O'sha qo'yapti Allohdan. Qarang, endi siz bilan biz o'shanaqangi bo'lmasak, o'sha hech nima eshitmagan, hech nima o'qimasdan faqat qo'y boqib yurgan odamdan ham past bo'lib ketamizda. Demak, muhtaram aka-ukalar, qayerda bo'lmaylik, ya'ni o'z uyimizdami yoki begona joyda, oshkoramı yoki pinhona, yolg'iz bo'lsak ham, ko'pchilikni ishida bo'lsak ham, Allohdan qo'rqaylik. Xuddi shunga o'xshash kasb-kor va ish joylarimizda ham birovning haqqini yeyishdan, ishimizga mas'uliyatsizlik bilan qarashdan yoki boshqalarga zulm yo xiyonat qilishdan qo'rqaylik. Chunki har birovini Alloh ko'rib, hisob kitobini ikkita farishtani muvakkal qilib qo'ygan, muvakkal degani vakil qilib qo'ygan. Ha, sen bunu qilgan yaxshi amallarini ro'yxatga olib borasan, sen chap tomondagi farishtaga sen bunu yomon amallarini ro'yxatga olib borasan deydi. Ro'yxatga olib videoga ham olib qo'yadi-da ular. Ertaga qiyomat kunida hamma xaloyiq ko'rib turadi. Siz bilan bizni hisob kitobimiz bo'layotganda o'sha qilgan, yo'q, men qilganim yo'q desangiz, shunday videosi ko'rinaveradi hammaga. Ana endi bu yerdagi sharmandachilikni Alloh ko'rsatmasin hech kimga. Alloh mana shu dunyoda ba'zi ishlarimizni berkitib ketyaptimi? Astoydil tavba qilaylik, Alloh taolo o'sha yerda ham oshkor qilmasin. Ana shundagina, demak, Alloh taolo bizlarni isloq qilib, hidoyat qilib o'zi va'da qilgan jannatlariga kirgizadi. Bu haqda Alloh taolo mana Qamar surasining 54-55 oyatlarida innal muttaqina fi jannatin va nahr fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir deyapti mana Alloh taolo. Albatta taqvodorlar jannatlarda va ariqlarning bo'yida bo'ladi deydi. Jannatdagi oqib turgan ariqlarning bo'ylarida juda ariqni bo'yi ayniqsa yozda issig'ida mazza joy bo'ladi. Ana shunaqangi mazza joylarda bo'ladi. Inda malikim muqtadir degani
Qodir podshoh huzuridagi sadoqat maqomida bo'ladi deydi. Sadoqat deganini nima qilamiz? Sadoqat kim? O'sha siddiqlik maqomiga erishgan. O'zini iymonini haqiqiy tasdiq qila olgan amali bilan. Ha? Mana masalan zakotni chiqarayotgan bo'lsak, yoki xayr sadaqat qiladigan bo'lsak, ehson qiladigan bo'lsak, bu shu nima uchun sadaqat deydi buni desa, u qalbidagi iymonini tasdiqlayapti-da bu. Mana shu qilayotgan ehsoni bilan. Chunki agar Xudo buni birimga 10 beradi eng kamida, yoki 70, 700 masalan 100 barobar, 1000 barobar va undan ziyoda qilib beradi deb ishonmasa, oxiratda buni mana do'zaxdan parda bo'ladi, qabrni azobidan to'sadi, demasa, buni birov cho'ntagidan bir so'm chiqarib birovga bermaydi-da. Ana shu qalbidagi Allohga bo'lgan iymoni, payg'ambarga bo'lgan iymonini tasdiqlayapti-da shu. Demak, o'shanaqangi odamlarga Alloh taolo siddiqlarga yuqori maqomni beradi. Ana shunaqangi maqomda bo'ladi, deyapti Alloh taolo xabar berib. O'sha hadisni, birinchi hadis sharifni davomida payg'ambarimiz alayhisalom bizlarga o'zimiz bilan qanday munosabatda bo'lishimizni o'rgatyapti. O'zimiz bilan o'zimiz qanday munosabatda? Hozir birinchisi Alloh bilan bo'lgan munosabatimizni mana ko'rib chiqdik. Chunki har bir inson o'zi bilan yoki o'zi bilgan yoki bilmagan holda katta va kichik gunoh yoki xatolardan xoli bo'lmaydi. Ammo gunohkor kimsa o'zini isloh qilmasa va beparvolik qilsa, uning gunohlari asta-sekin ko'payib boradi va oqibatda uni halokatga yetaklaydi. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu borada bizlarga bir yomonlik qilsangiz ketidan darhol yaxshilik qilingki, uni o'chirib yuborsin, deyaptilar-da. Chunki Alloh taolo ham o'zining kitobida aynan shu mazmunni keltiradi. Lafzi ham bir xil innal hasanati yuzhibnas sayiat dedi. Albatta yaxshiliklar yomonliklarni ketkazadi, deyapti. Demak, bu oyati karimani nozil bo'lish sababi haqida mufassirlar shunday naql qiladilar. Ansorlardan biri payg'ambarimizning huzurlariga kelib, bir gunoh ish qilib qo'yganini va ushbu qilmishidan qattiq pushaymonligi hamda buning chorasi haqida so'ragan. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam unga darhol namoz o'qib tavba qilishini buyurdilar va ushbu oyatni o'qidilar. Va aqimis solata tarafayn nahari va zulafan minal layl innal hasanati yuzhibna sayiat zalika zikra liz zakirin, deyapti mana. Ya'ni kunning har ikki tarafida, ya'ni ertada ham, kech ham va tunning bir bo'lagida ham namoz o'qing, deyapti. Doim namozga astoydil bo'ling. 5 vaqt namozda ayniqsa Xudo farz qilgan namozlarga astoydil bo'ling. Albatta, ezgu ishlar gunohlarni ketkazadi. Bu yod etuvchilar uchun yodnomadir, deydi mana Hud surasining 114-oyatida. Shunda bir kishi: "Ey Allohning rasuli, bu ushbu ansoriyning o'ziga xosmi?" deb so'radi. Shuni yaxshilik qilsa, shuni o'ziga shu gunohsini ketkazadimi desa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'q, balki barcha insonlar uchun tegishlidir degan ekanlar. Qarang. Ana shuning uchun janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam as-salovatul xoms val jum'atu ila al-jum'a va ramadonu ila ramadon mufakkiratun ma baynahunna idha ihtuniba kabair, idha ijtanaba al-kabair.
Ya'ni 5 vaqt namozlar bir-birining orasidagi gunohlarga kafforat bo'lib turadi. Masalan, mana bomdodni o'qisak, xuftondan keyingi qilgan gunohlarimizga bomdod kafforat bo'ladi. Kelib peshinda o'qisak, bomdoddan peshingacha bo'lganlarga kafforat bo'ladi. Ana shunaqangi har bir namoz u nargi namozdan o'zigacha bo'lgan nimalarga, gunohlarimizga kafforat bo'lar ekan. Jumamiz ham bu jumadan kelasi jumagacha qilgan gunohlarimizga u juma kafforat bo'lar ekan. Xuddi shunga o'xshagan Ramazon ham bu Ramazondan u Ramazongacha bo'lganiga kafforat bo'ladi. Lekin tashartı bor. Modomiki gunohi kabiralardan tiyilgan bo'lsak-da, gunohi kabiralarda sanalgani Allohga shirk keltirishlik, ota-onaga oq bo'lishlik va hokazo, anulardan biz tiyilgan bo'lishimiz kerak. Mo'min bandaga eng ko'p savob olib keladigan amallar farz amallar. Masalan, farz namozlarni ado qilish, Ramazon ro'zasini tutish, farz zakot ushurni berish, haj qilish, undan so'ngra nafil ibodatlar keladi. Masalan, nafil namozlar, ro'zalar, xayr va ihson, sadaqalar, umra va boshqa ibodatlar. Payg'ambarimiz alayhissalom bu haqlarida aytdilar: "Man ada li valiyan faqat azantuhu bil harf. Wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaraztu 'alayhi. Wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَإِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ رواه الإمام البخاري. من إمام بخاري رواية قلقان حديث شريف. Bu hadisi qudsiyni janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keltiryaptilar. Ha? Alloh aytayapti: "Kim agar meni dushmanimga, meni do'stimga dushmanchilik qilaydigan bo'lsa, meni do'stlarimdan bir do'stimga dushmanchilik qilaydigan bo'lsa, kim Allohning do'sti? Mo'minda. Ha? O'sha mu'minga Allohga iymoni bor, uni ibodatini qilib turgan odamga kim dushmanchilik qilaydigan bo'lsa, Alloh aytayapti: "Men unga urush e'lon qildim", deydi. Qarang. Allohning dushmani bo'ladi ekan u odam. O'shaning uchun Allohning do'stlaridan ehtiyot bo'lavurishimiz kerak. Bir o'sha Allohning do'stlaridan bittalarini bir odam shunaqangi haqoratlabdi, endi hech kuragida turmaydigan. Keyin haligi zot: "Ha, endi bu bilmaydi-da endi. Men kechirdim buni", deb shunday ketaysalar, tavba etib og'darilib tushibdi haligi odam. Ne qarasalar o'lib yotgan ekan. "Iye, biz kechiruvdik-ku, do'st kechirmabdi-da", degan ekanlar. Allohda endi kechirmagan. Ana shunaqangi u siz bilan biz o'ylamaylik. Men quvvatim bor, men zo'rman, qanaqangi ish bo'lsa, qanaqangi gap bo'lsa gapiraveraman, qanday ish bo'lsa qilaveraman demaylik. U zaiflarni, u Allohning do'stlarini yordamchisi turibdi Alloh taolo. Har qanaqangi zolimni sekundida oyog'ini osmondan qilib qo'yadi. Yana aytadiki Alloh taolo: "Wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaraztu 'alayhi". Mani bandam menga men unga farz qilgan narsada qanga sira ham yaqin bo'la olmaydi. Biron bir ishni qilib men farz qilgan narsachalik menga yaqin bo'la olmaydi. Demak, biz har qancha xayri ehson qilganimiz bilan nafil sayr et. Zakot berganimizda qanga Xudoga yaqin bo'la olmaymiz. Chunki Xudo farz qilgan uni. Ushur berganda qanga yaqin bo'la olmaymiz. Xudo farz qilgan. Har qanaqangi nafil namoz o'qiganimiz bilan farz namoz o'qiganimizda qanga yaqin bo'la olmaymiz.
Endi farz namozlarni o'qiganimizdan keyin nafllarni ham o'qisak, ana shuni aytayapti Alloh taolo: "Va ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu" deydi. Farzlardan keyin meni bandam nafllar bilan menga yaqin bo'lishga harakat qilaveradi, hattoki men uni yaxshi ko'rib qolaman degan. Ya'ni o'zimni do'stimga aylantiraman deydi. Ana Allohning do'stiga aylangandan keyin ahvol qandayligini yuqorida aytib o'tdik-ku. Alloh taolo shuni aytayaptiki, do'sti bo'lgandan keyin qanday bo'ladi desa, qachonki men birovni yaxshi ko'rsam, do'stiga aylantirsam, o'zimni do'stimga deydi. Men uni eshitadigan qulog'iga aylanaman deydi. Ana u boshqa odamlar eshitalmaydigan narsani bo'y eshitib turaveradi dunyoning narigi chekkasida yana. Va boshqalar ko'rolmaydigan narsani ko'radigan bo'ladi, chunki Xudo men uni ko'radigan ko'ziga aylanaman deydi. Ushlaydigan qo'liga aylanaman, yuradigan oyog'iga aylanaman deydi. Ana buni avliyoullohlarda karomat deb qo'yamiz, ha? Ana u odamdan karomatlar ko'rinaveradi-da. Odamlar qila olmaydigan ishni qilishlikni karomat deydi. Xoriqa odat deganini karomat deydi. Xoriqa odat degani odatni yirtib chiqqan ish degani. Ya'ni odatda qila oladigan ishimizdan tashqariga chiqib ketib, odatda qilal odamlar qila olmaydigan ishni qilishlikdi, ana shuni karomat deydi. Demak, u Xudo uni qo'liga aylangan bo'lsa, uni qo'li bilan odatda odamlar qila olmaydigan ishlar sodir bo'ladi. Odamlar ko'ra olmaydiganini ko'radi odatda. Odatda odamlar eshitalmaydiganini eshitadi. Mana shunaqangi odamlar odatda oyog'i bilan yurib yetolmaydigan yerga yetadi-da. O'shaning uchun avliyoullohga, avliyoga ikki dunyo bir qadam deb qo'yishadi. Hajga ham bunday qadam tashlab hajda, bunday qadam tashlab uyda bo'laveradi. Buni chunki nimaga unaqangi? Chunki Alloh taolo uni quvvat berib turibdi-da. Alloh taolo uni oyog'iga aylanganda Alloh butun dunyo, mana bizni dunyomiz emas, butun mavjudotni hammasini boshqarib turgan zotda u. Unga hech nima mahol emas. Hamma yoqqa qodir. Demak, hadis shariflarda payg'ambarimiz alayhisalomdan eng afzal amal qaysi deb so'ralganda har xil javob berganlar. Mana bu yerda demak farzlar eng yaxshi amalligini hadis qudsiyda bayon qilyaptilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan amallarni eng afzali qaysi deb so'rasa, Qur'on tilovati deganlar bir yerda. Yana qaysi deb bir yerda so'rasa, zikr, Allohni zikri deganlar. Yana bir yerda qaysi eng yaxshi amal deganda odamlarga taom berish deganlar. Yana bir yerda yaxshi amal qaysi desa, chiroyli xulq deganlar va hokazo yana boshqa narsalarni ham targ'ib qilib eng yaxshi amal deganlar. Nimaga shunaqangi? Shu har bir so'ragan odamni holatiga qarab javob beraverganlar. So'ragan odam Allohdan g'aflatda yurgan bo'lsa, Allohni zikri eng yaxshi amal deb javob bergan. Qur'on o'qimay yurgan bo'lsa, Qur'on o'qishdir eng yaxshi amal deganlar. Yo'inki odamlarda qiyinchilik bo'lib turgan bo'lsa, taom kam bo'lib turgan bo'lsa, eng yaxshi amal taom yedirish mu'minlarga deganlar. Ana shuna qilib javob berganlar. Xo'pmi? Xuddi shunga o'xshagan zikr, istig'for, salovat, tungi ibodat, Qur'oni Karim tilovati, shunga o'xshagan Alloh yo'lida qilinadigan sadaqalar, ehsonlar, silai rahim va boshqa barcha solih amallar gunohlarga kafforat bo'ladi. Buyuk sahobiy Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Hudaybiya sulhi kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni dillarini beixtiyor ozgina ranjitib qo'yganlari uchun juda ko'plab namoz, roza va xayri sadaqa ishlarini qilib, koshki shular gunohimga kafforat bo'lsa deb umid qilgan ekanlar. Hudaybiya sulhida Hazrat Umar juda ham shijoatli bo'lganlar-da.
nimaga endi suloq qilib qaytib ketaveramizmi shuncha joyga kelib? Kofirlar Makkaga kirgizmagan, musulmonlarni. Shunda sulohga nima qilganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam rozi bo'lganlar. U kishi urushib yanchimaymizmi deb nima qilganlar u kishi. Lekin mana shu sulh mu'minlarni shunaqangi bir shunaqangi juda ham bir katta g'alabasiga sabab bo'lgan nusratiga. Buni hikmatini albatta payg'ambariga Xudo bildiradi uni. Shuning uchun payg'ambarning gapiga taslim qilishimiz kerak. Shu xuddi shunga o'xshagan bir pirga qo'l bergan murid ham yoinki bir ustozga shogird bo'lgan odam ham o'sha ustozga o'sha ko'p narsalarda o'zini topshirib qo'yish kerak. Nima o'qish, nima qilish, nima yeyish, nima kiyish, mana shularda o'sha ustozi aytganda qanga qilib yurish kerak bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagan payg'ambarlarga ham o'shana qangi bo'lish kerak edi. Demak, har bir inson o'zining xatti-harakati va yurish-turishini nazorat qilishligi shart. Hadis sharifdan olinadigan uchinchi foyda shuki, o'zgalar bilan muomala qilishda go'zal xulq sohibi bo'lish. Shu uchta narsaga payg'ambarimiz buyuryaptilar dedik. Mana uchinchisi, birinchisi Alloh bilan bo'lgan muomala, ikkinchisi odam o'zi bilan o'zi qiladigan muomala, uchinchisi mana odamlar bilan bo'ladigan muomalani aytyaptilar. Shu odamlar bilan muomalada go'zal xulq sohibi bo'lish kerak. Ya'ni tavozulik, rostgo'ylik, omonatdorlik, vafodorlik, yaxshi qo'shnichilik, salomni oshkora va to'liq aytish, o'ziga ravo ko'rgan narsalarni boshqalarga ham ravo ko'rish, boshqalarni hojatini chiqarish, ota-ona va qarindoshlarga yaxshilik qilish kabi barcha maqtalgan xulqlarni o'zimizda mujassam qilishimiz kerak. Biz ming namozni o'qib, temirdan joy namoz qilib, 1 santimetrlik temir listdan joy namoz qilib, o'sha teshib o'rgincha sajda qilganimiz bilan mana u ishlarimiz bo'lmasa u ishtimagar demaydi. Namozni o'qiyapmiz juda qarsillatib, ro'zani tutyapmiz qarsillatib, lekin bizni xulqimizga ta'sir qilmayapti u. Tavozulik bo'lmayapmiz, mutakabbirmiz. Mutakabbirligimizdan sal nima qilgan odamni ezib qo'ygimiz kelyapti. Bizni salgina qisib o'tib ketib qolsa mashinasida borib urib yorgimiz kelyapti mashinasini. Yoki bo'lmasam ishi zaril bo'lsa bizdan oldin navbatda turgan bo'lsak, benavbat kelib benzin quyib qolsa yo gaz quyib qoladigan bo'lsa, uni ham o'ldirgimiz kelib qolyapti. Bu qanaqangi endi balkim uni ishi zarurdir deb sal insob chiqarishimiz kerakdi o'zimizdan. Anitta janozasi bo'lib turgan bo'lsa odam aytish kerak bo'lgandir yo boshqadir degan nimani qilishimiz kerak. Rostgo'yligimiz yo'q, aldaymiz hammani. Mana odamlarni pullarini aldab olib ketib qolyapti. Hali ana tushib qopti, mana yetta buncha mana buncha millionni aldab olib ketib qopti degan gaplarni aytib-aytib eshitib turibmiz. Hattoki hozir anaqangi kiber jinoyatchilar ko'payib ketdi. Anaqangi telefonlardagi pullaringizni olib qo'yyapti, kartangizdagi pullar. Ana shunaqangi ishlar bo'lib yotibdi. Bular hammasi o'sha rostgo'ylikni yo'qligi, omonatchilikni yo'qligi, vafodorlik, vafodorlik yo'qolib ketyapti. Arzimagan narsani deb do'st do'stini sotib qo'yyapti. Arzimagan narsani deb xotin erini sotiga bevafolik qilib ketib qolyapti. Er xotiniga bevafolik qilib ketyapti. Demak, biz namozni juda temirda teshib namoz o'qiganimiz bilan mana u narsalarimiz yo'q bo'lsa ikki pul.
yaxshi qo'shnichilik qila olmayapmiz. Salomimizni oshkora to'liq bermaymiz. Bu ham mutakabbirligimizdan. O'zimiz eng asosiysi, juda ham ko'pchiligimiz, deyarli hammamiz qila olmaydigan ish o'zimizga ravo ko'rgan narsani boshqalarga ravo ko'rish degan narsa yo'q. Ha? Masalan, biz bir ishni boshlagan bo'lsak, yon boshimizga yana bir kishi shu ishni boshlasa, haligini yomon ko'ramiz-da. Ammo uni o'rniga biz ashandan yaxshi foyda qilayotgan bo'lsak, odamlarni chaqirishimiz kerak, "Voy birodarlar, shu ishni qilinglar, sizlar ham yaxshi foyda bo'lyapti" deyishimiz kerak. Haqiqiy mu'min bo'lsak. Boshqalarni hojatini chiqarishga harakatda bo'lishimiz kerak. Ota-ona, qarindoshlarga yaxshilik qilish va barcha maqtalgan xulqlarni o'zimizda mujassam qilishlikka harakat qilishligimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Inna min ahabbikum ilayya va aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum axloqan" dedilar-da. Qiyomat kunida menga eng yaxshi ko'rilganlaring va jannatda menga eng yaqin o'tiradiganlaringiz sizlarni xulqlaringiz chiroylilaringiz dedilar-da. Ko'p namoz o'qiydiganingiz demadilar, ko'p roza tutadiganingiz demadilar, xulqingiz chiroyli bo'lganingiz dedilar. Chunki o'sha namozdan, o'sha rozadan, boshqasidan, hammasidan yuqorida aytib keldik. Asosiy maqsad bizda xulqimizni chiroyli bo'lishligida. Uni qilganimiz bilan bu asosiy maqsad hosil bo'lmayotgan bo'lsa, ulardan ko'zda tutilgan maqsad hosil bo'lmayotgan bo'lsa, ular e'tiborsiz narsa bo'lib qoladi. Endi chiroyli xulq egasi bo'ldingmi? Ana o'sha kechasi bilan ibodat qilib chiqib, kunduzi bilan roza tutganlarni savobini o'sha bir chiroyli bir mu'min birodarimizni yuziga bunday kulib qarashligimiz bilan yo unga bir yaxshi muomala qilib ketishligimiz bilan o'sha kechasi bilan ibodat qilib chiqib kunduzi bilan roza tutadiganlarni savobini biz olib olamiz. Mana hadis sharif, janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Hazrat Abu Dovud rivoyat qilgan hadis. Innal mu'mina la yudriku bi husni xulqihi darajata as-so'imil qo'im dedilar. Albatta mu'min chiroyli xulqi bilan kechasi bilan ibodat qilib chiqadigan uxlamasdan kunduzi bilan roza yuradiganda darajasini topib bo'ladi dedilar. Qarang. Mana shu Ramazon oyi taqvo oyi bo'lishi bilan birga chiroyli xulqlarni egallash va hosil qilish oyidir. Mana bir oy davomida barchamiz ilojini boricha yomon xulqlardan zulm, o'zgalarga azor berish, yolg'on, bo'hton, g'ibat, o'zgalar bilan urushish, so'kishish va hokazolardan o'zimizni tiydik va yaxshi natijalarga ham erishdik. Endigi vazifamiz mana shu chiroyli xulqlarni yil davomida saqlab qolish. Chunki chiroyli xulq bilan banda ulug' maqomlarga yetadi ekan mana hadis shariflardan ham bildiga va har birimiz bunday maqomlardan umidvor bo'lishligimiz kerak. Endi umidvor bo'lamizmi-kan, demak, o'sha chiroyli xulq bizlarda bo'lsin-da endi. Afsuski, Ramazon oyidek eng ulug' oy kelib nihoyasiga yetsa ham, oramizda bir-biridan arazlashib yurganlar yo'q emas. Bo'lib ham qarindosh aka-uka, opa-singillarning o'rtasida ham ko'p bu narsa. Begona bilan-ku juda ham ko'p. Shuncha gaplardan keyin ham, ana shunaqangi birov-birovdan arazlashib yurganlar bor deydilar. Vaholanki mu'min kishi o'zga mu'mindan 3 kundan ortiq arazlashib yurishi shariatimizda qattiq qaytarilgan. Bu borada janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Imom Abu Dovud rivoyat qilganlar Hazrati Abu Hurayradan. Ana shu hadis sharifda aytayaptilarki, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalas" فَمَنْ هَجَرَ فَوْقَ ثَلَاثٍ فَمَاتَ دَخَلَ النَّارِ deyaptilar qarang. Mu'min kishiga bir musulmon birodarini 3 kundan oshiq arazlab unga teskari qarab yurishligi mumkin emas, halol emas deyaptilar. Kim shunaqa qilsa-yu
o'sha paytda u yarashmasdan turib o'lib ketsa do'zaxga kiradi dedilar, qara. Bu yomon juda ham va'id bu. Bu siz bilan bizni takabburligimiz qo'ymasdan bu shayton ham unga qo'shilib nafsimiz bizni o'sha do'zaxga kirishimizga chaqiryapti-da. Biz o'shalarni bir orqasiga tepib haydab biz o'zimizni pas olib jannatga kiradigan harakatimizni qilishimiz kerak-da. Birinchilardan bo'lib borib uzr aytishga harakat qilishimiz kerak. U kelib uzr aytsin deysam, u siz bilan bizni ajrimizni kamaytiradi. Birov kelib uzr aytganda qabul qilsam ancha ajringizni pastlatadi. Siz birinchi bo'lib uzrni aytsangiz, ana ajrni kattasini olasiz. Shunday ekan, o'zaro arazlashib yurganlar o'rtalarini isloq qilsinlar. Kim yarashishga birinchi harakat boshlasa mana, o'sha kishi savobni ko'pini oladi. Uzrni qabul qilmagan kishi esa zimmasiga gunohni oladi. Alloh taolo hammamizga o'zaro do'st birodar bo'lib yashashni nasib aylasin. Xulosa shuki, barchalarimiz yuqoridagi nabaviy irshodlarga amal qilib hamisha va har joyda Alloh taologa taqvo va itoat qilib yashashga, gunoh qilmaslikka harakat qilaylik. Bandalik yuzasidan xato va kamchilik sodir bo'lgan taqdirda darhol tavba qilib, so'ngidan yaxshi amallarni ko'paytiraylik. Shuningdek, payg'ambarimiz alayhissalom buyurganlaridek go'zal xulq sohibi va Alloh taologa sevimli bandaga aylanishga aylanish asosiy maqsadimiz bo'lsin. Qarang, shu bitta hadis sharifdagi asosiy nima? Shu uchta narsani mana bilib oldik. Alloh bilan qanday muomalada bo'lishimiz kerak, o'zimiz bilan qanday muomalada bo'lishimiz kerak, odamlar bilan qanday muomalada bo'lishligimiz kerak. Alloh taolo barchalarimizni tavfiq va rushdi hidoyatdan ayirmasin. Amin. Duo qilaylik, poka parvardigora. Bizlarni inson qilib yaratib, aql berib, o'zingni tanitib, iymonli qilib qo'ygan ekansan. Endi shu iymonimizni taqozosi bo'yicha amal qilishlikka ham tavfiq ber. Yuqorida hadis sharifda kelganidek, o'zing bilan bo'ladigan muomalada ham, o'zimiz bilan bo'ladigan muomalada ham, odamlar bilan bo'ladigan muomalada ham o'sha hadis sharifda aytilgandek bo'lishlikni hammamizga o'zing oson qil, poka parvardigora. Fa innahu la hawla va la quvvata illa bik. Bizlarni chiroyli xulq egalari bo'lib, o'zingni do'stlaringga aylanadigan va chiroyli xulqlarimiz tufayli jamiyatimiz gullab yashnaydigan, hammamiz birovga do'st, inoq, aka-uka bo'lib yuradigan haqiqiy mu'minlardan bo'lishligimizni o'zing nasib qil. Birovga zararni iynani uchcha bo'lsa ham zararni istab iymondan chiqib qolishlikdan o'zing asrab, aka parvardigora. Chunki mu'minlar do'ziga nimani ravo ko'rsa, boshqalarga ham shuni ravo ko'radi deganlar. Demak, o'sha sifat topilmasa, o'sha mu'minlikdan chiqib qoladi odam. Ana shuning uchun mahdud poka parvardigora, bizlarni qo'limizdan hech ish kelmaydi. Har bir ishlarimizda o'zing hidoyatchi, boshqa boshlar to'g'ri yo'lga boshlagin poka parvardigora. Nafsimizga, dunyoga, shaytonga aldatib qo'yma. Yurtlarimizni tinch qil, rizq-u ro'zlarimizni farovon qil, dinu diyonatda ustuvor qil. Mana xat yozib murojaat qilganlar, ya xat yozmasdan o'zingga niyoz qo'lini ko'tarib turganlarimizni nima yaxshi istaklarimiz bo'lsa, shariatga muvofiq bo'lsa, osonlik bilan ber. Dunyo oxiratda yuzimizni yorug' qil, sharmanda qilma. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va alihi. واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.